yaqin o'tmishda bo'lgan voqea bir qishloqda masjid yo'q ekanda keyin birovni uyida o'qishar ekan juma ni imom ey odamlar o'zimizda ham bir qishloqda masjid bo'lsin bizdan bir narsa qolsin ehson qiladiganlar bo'lsa ehson qilsin iltimos desa ikki juma o'tibdiki hech kim ehson qilmabdi keyin bechora siqilib darvozaga suyanib ko'chada o'tirsa imom shu qishloqda yashaydigan bir devona bor ekan hayvon imom nimaga siqilib o'tiribsan desam masjid qurishimiz kerak hech odamlarda himmat qolmabdi qarang ehson qiladigan odam topilmaydi desa hozir debdida uyiga boribdi uyidan qidirib qidirib topgani o'n yetti dona g'isht bo'libdi o'sha g'ishtni aravaga solibdida olib kelib imomni oldiga to'kib tashlabdi ma debdi nima qilaman buni desa masjid qurasan debdi qanaqa qilib o'n yetti g'isht bilan masjid quraman desa men qayeqdan bilaman dedi men olib keladiganim olib keldim qurish sendan dedi bechora bir kulib qo'yibdida juma kuni ismini aytib haligi devonani haqqiga ommaddan duo qilishibdi shu akamiz o'n yetti dona g'isht olib keldi masjidimiz qurilishi uchun duo qilib qo'yaylik alloh taolo jannatdan qasrlar bersin ikki dunyosini obad qilsin desa hamma omin deb turishibdi o'sha kuni kechqurun bu ishdan ilhomlangan bir boy ellik mingta g'isht tashlab ketgan ekan shu bilan masjid qurilishi boshlanib judayam bir katta haybatli masjid qurilgan ekanda bizni har bir qo'yayotgan qadamimiz naqadar bir buyuk ishlarga tamal toshi bo'lishini o'zimiz ham gohida tasavvur qila olmaymiz farqi yo'q qanday qadam qo'yishimizni lekin o'sha qadamni qo'yishimiz kerak agar o'sha devoni o'n yetta g'isht tashlab ketmaganda masjid qurilmay yuraverardi